Biri Bright Atlishnik O'zbekiston uchun yangilik bo'lishi mumkin emas. Butun dunyo uchun yangilik qilmasangiz bu tan olinmaydi. Shavkat Abdullayev bir hozirgi kunda botanik degan tushuncha bor. Faqatgina shu kitob o'qishdan chiqmagan ekan degan bir fikr menda paydo bo'lib turdi. Fikr zikrimiz futbol bo'lgan. Futbol o'ynab maktab kech qolganda odamlar chiqib, darsing kech qolib ketding deb chaqirgan paytlari ham bo'lgan. Va shuning uchun aytaman, sizlar yoshsizlar. Hozir til o'rgansanglar, qo'rg'oshimdek quyilib qoladi miyangizga. Agar bola kechqurun ustuvoshi kir bo'lib uyga kirmasa, demak bugungi kun bekor o'tgan ekan der ekan-da. Biz o'zimiz o'qigan payt bilan solishtirsak, hozir yer bilan osmon. Ayniqsa mana bu universitetga kirish masalasi ulgota bo'lgan uchun u ham haligi korrupsiya bo'lib chiqqan. Lekin mana hozir o'sha biz o'sha Al-Xorazmiyni ishlarini davom ettirib, bitta algebra sohasini dunyoga tanilgan maktabni yaratdik. 2002 yılı Respublikanın atiga 100 nafar iktidarlı talabalar bilan o'z faoliyatini boshlagan universitetda bugünge kelib 3500 ga yaqin bakalavr va magistrlar tahsil olishmoqda. West talabalarini aytishlaricha universitetga o'qishga kirish oson. O'qish qiyin. O'qishga kirish osonligini boisi shundaki, bor yo'g'i ikkita imtihon topshiriladi. Matematika va ingliz tillari. Aynan nimaga matematika va ingliz tillaridan imtihon olinishini mohiyatini tushunish uchun respublikada dunyoda qolaversa nom chiqargan akademik Ayupov Shavkat Abdullayevichga murojaat qilmoqchimiz. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Matematika instituti direktori akademik Ayupov Shavkat Abdullayevich 1952 yil 14-sentyabrda Toshkent shahrida ziyolilar oilasida tug'ildi. 1969 yili maktabni oltin medal bilan, 1974 yili Toshkent Davlat universitetining mexanika matematika fakultetini imtiyozli diplom bilan tugalladi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi, Mehnat Shohrati ordeni, Shohrat medali sohibi, fan va texnika sohasidagi birinchi darajali davlat mukofoti sovrindori, Abu Salom nomidagi xalqaro nazariy fizika markazi a'zosi, butun jahon fanlar akademiyasi haqiqiy a'zosi, Amerika matematiklar jamiyati a'zosi, Mongoliya milliy fanlar akademiyasi a'zosi, Sichuan universiteti faxriy professori, 5 ta monografiya va 300 dan ortiq ilmiy maqolalarning muallifi. Oliy o'quv yurtlari uchun 5 ta darslik va o'quv qo'llanmasi muallifidir. 2020 yildan boshlab Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputati, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senat a'zosi. Olaversa, akademik Ayupovning eng katta yutuqlaridan biri haqiqiy do'st, farzandlarning mehribon otasi va nabiralarning suyukli bobosi, tub ma'noda o'zbek ziyolisi bo'lganidir. Bizni qiziqishimiz fokusida mana shu martabalarga siz qanday qilib erishdingiz? Shuni asosida nima bo'ldi? Shu oilangizdan boshlasak. O'zim Toshkentda tug'ilganman. Otamlar Ayupov Abdulatolipovich. Ulug' vatan urushi qatnashchisi bo'lganlar. Mana hozir ham hayotlar. Falsafa sohasida mutaxassis. Onamlar medik. Ular butun umr shu poliklinikada ishlaganlar. Mana ya'ni oddiy ziyoli oilada tug'ilganman. Ikkita singlim bor. Bizda oilamizda doim shu o'qishga e'tibor berilgan, bolalar o'qishiga, lekin unaqa bir majburlab, "Sen mana shunaqa o'qishing kerak" deb hech kim bizga unaqa, demak, ta'zir qilmagan. O'zimiz xohishma o'qiganmiz. 1-2 sinflarni Ali Pahvalniy grammatda turdi paytda. Shu bilan bitirganman-da. Keyin singlim maktabga borganda rus tilini yaxshi bilmasdi. Shunda sinf haligi rahbar birinchi sinfda, "Ya, bu qizinglar rus tilini bilmas ekan, olmayman" turganda, mani sinf rahbarim Zoya Petrovna degan ayolni aytgan ekan, "Biri biri bright atlishnik" deb aytgan ekan. Shu bilan mani singlimni ham olib,
Ben hem, bu hem, kişinin sinirmem, hemimiz altı medalyla mektep bitirgenmiz. Yani bizi uyuda şu bilim, talim, yakşı demek ki etibar verirlerdi. Yirmi altı yaşta ata bolup durup, ne fakat yine fan barası da, aile barası diyeyim, yutuklarına yarışıp, hani bugünkü günge gelip, to'rtta farzand, to'qqizta nevara bobosiga aylandingiz. Mana shu vaqtdan foydalanish mexanizmlaridan bir o'zingizni bir sistemangiz bormi? Endi sistema to'g'risida o'ylab ko'rmaganman. Endi lekin hammasi bir tabiiy ravishda bo'lganda, masalan albatta masalan bir xil olimlar borki, shu o'zini ilmga bag'ishlab umuman oilani ham o'ylamaydi, uylamaydi ham o'tib ketishi mumkin. Vaqtida shu uylanganmiz. Paytda bizani tengdoshlaridan kamdan-kamda 4 ta farzand bo'lgan. 3 ta o'g'ildan keyin qiz ko'ramiz deb harakat qilib, mana qizimiz bor. 17-chi maktabda o'qishgan hammasi hali payt asoslashgan maktabida. Yunusobod rayonidagi o'sha yerda bitirishgan. O'sha til bilgan tufayli Access programmasi bo'lardi. O'sha Amerikada borib, o'sha yerda maktabda o'qib kelishgan, shuning tilini yaxshi bilishadi. Lekin masalan birortasi matematik bo'lmadi. Bizda endi erkinlik. Masalan, men matematik bo'ldim, sen ham matematik bo'lasan deb qandaydir aniq qilganim yo'q. Endi o'sha hammasi endi paytda bilas, o'sha 95-chi, 90-chi, 2000-chi yillarda iqtisod, ham iqtisodchi bo'laman dedi, mana shu bo'lgandi. Bular ham o'sha menejment, moliyani tanlashdi. Keyin Umid fondi bo'yicha o'g'illarim o'sha katta o'g'lim Nodir u Emory universitetini bitirib keldi. O'sha Amerikada Georgia shtatida unga ergashib ikkinchi o'g'lim keyin magistraturani o'sha Angliyaning Surrey universitetida bitirib keldi. Ko'proq shu menejment moliya sohasida ular. Uchinchi o'g'lim Pensilvaniyada universitet bitirib kelgan. Endi hammasi o'z yo'lini topib ketdi. Qizimiz lekin magistraturada Shvetsiyada o'qib keldi. Endi hozir mana hammasida bitta o'g'il bir qiz, qizimizda ikkita o'g'il bir qiz. Ular ham hali fan bilan yoki qandaydir shug'ullangan bilan oila masalasini ham ikkinchi darajaga surib qo'ymaydi. Endi o'zbek tilida gaplashardik. Rus maktabida o'qirdik. Lekin mana o'sha bu 64-chi yilda bo'lsa kerak, o'sha 4-chi sinfda o'qiyotganimda mani dadam adam aytganlarki, endi rus tilini yaxshi bilasan, o'zing yaxshi bilasan. Lekin hozir dunyoda ingliz tili juda hozir kerak bo'ladigan til. Shunda endi unda repetitorsa degan narsa yo'q edi-yu. Lekin odamlarni kafedralarda bir domla dotsent ingliz tilini yaxshi bilgan ekan. Shunga bir borib turarmsa yaxshi bo'lardi dedilar-da. Shu bilan haftada 2 marta o'sha bir Adam Markovna Weissman degan dotsent bor edi, shuni o'yiga borardim-da. O'rgangan sarim yaxshi pedagog bo'lgan shakli qiziqib shu keyingi maktab bitirgunimcha ham haftada 2 marta borib o'qirdim-da. Shu bilan maktab bitirganimda o'tdiki, domla hozirgi sani biliming o'sha Inyaz bitirgan o'g'lingga yetdi deganda. Mana mashin mayini butun hayotimda ham o'qish ham ilmiy hayotimda juda katta yordam berdi. Asosan bizni olimlarni muammosi til bilmasligida edi-da. Shuning uchun men doim yoshlar bilan uchrashganda, masalan maktabda, maktablarda ham uchrashaman ko'p. Oliy ta'limdami? Doim aytaman. Yoshsizlar, til o'rgangan. Masalan, men o'sha maktabda o'qiganim uchun ingliz tilini o'rganganim uchun keyin praktika bo'ladimi, bo'lmaydimi, men esimdan chiqmaydi. Xohlagan paytimda gaplashib ketaveraman. Lekin mana ko'p hollarni bilaman. Ko'p hamkasblarim o'sha olim bo'lib yetishgandan keyin chet elga borish kerak deb til o'rganishadi-da. U o'rgangan til agar bir oy ishlatmasa esdan chiqib ketadi. Shuning uchun aytaman, sizlar yoshsizlar. Hozir til o'rgansanglar, qo'rg'oshimdek quyilib qoladi miyangizga. Keyin 30 yoshdan keyin o'rgansanglar, u keyin agar bir oy mashq qilmasanglar esdan chiqib ketadi. Shuning uchun mana hozir vaqt bor, o'rganishni doim aytaman. Ilmiy ish qilayotganimda yordam bergan. Chunki matematikada O'zbekiston uchun yangilik bo'lishi mumkin emas. Butun dunyo uchun yangilik qilmasangiz, bu tan olinmaydi. Demak, siz butun dunyoda yopayotgan ishlardan xabardor bo'lishingiz kerak o'zingiz sohangizda. Buning uchun o'qishingiz kerak. Mana o'shanda men o'zimda o'tirib, unda akademiyaning fundamental bibliotekasi hozirgi hali mustaqillik maydonida bo'lardi.
Şu ertemi keçi oturup işte madebiyat okurdum aspirantura paytida. Ondan tashqari bir xil adabiyotlar nemis tilida, ingliz tilida, fransuz tilida bo'lardi. Ularni ham lug'atdan o'qib, keyinchalik matematik sohasidagi anaqalarni o'qib yurardim. Qo'lda lug'atsiz ham. Shuning uchun ayniqsa olimlar uchun til bilish bu hayot mamot masalasida. Matematik bo'lishimga sabab 9-sinfda olimpiadada qatnashib, respublika olimpiadasiga g'olib chiqqanmanda, u paytda ittifoq payti Namasibiklerden kelip talep geçerdi. İktidarlı yaşlarında. Oşan da manye talep zaman verişken. Namasibik yazgı fizika matematik mektabı gen. De oşa tokun simtirgenden kin oşa da barıp okup oşa katlaşıp uzul kesir matematik bulaman. Matematik anali gözelliğini oşa da yana çıkıram. Kıskıyan halde. Onun sınıf ki başlayanında man matematik buluşum anladı. Kashfiyotlarning beshigi bo'lgan matematikasiz dunyo bir qarishga ham siljimagan bo'lar edi. O'qituvchi, shifokor, rassom, injener, sportchi kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, kundalik hayotimizda ozmi ko'pmi matematikani qo'llaymiz. Arximed, Aristotel, Al-Xorazmiy, Al-Farobiy, Umar Xayyom, Kopernik, Leonardo da Vinci, Newton, Einstein, Lobachevskiy va boshqa buyuk olimlarning kashfiyotlarini asosini matematika tashkil etgan. '64-yili deyapsiz, bu 12 yosh bo'lgansiz. Ha, 12 yosh. 12 yoshda men o'zimni eslayman, endi tomoshabinlarimiz ichida ham shunaqalar bo'lsa kerak, 12 yoshdagi yoshlarda ko'proq qiziqishlar ko'chada bo'ladi. Ya'ni futbol o'ynash, hozir mana kompyuter o'yinlari sizda nimaga o'qishga, fanga, tilga qiziqish paydo bo'ldi? Bilasizmi, o'sha hozir masalan qiziq bo'lganman ham, lekin o'sha futboldan beri kelmasdik biz. Paytda masalan kompyuter degan narsa bo'lmasdi. Televizyonda ham jumlar ko'p eshitishlar bo'lmasdi. Oshog'im biz ham ko'p vaqtimiz ko'chada o'tgan. O'sha 1-sinfda, 2-sinf, umuman maktabda, keyin talaba bo'lib, keyin hatto keyin vazirlar mahkamasida ishlayotganimda ham futboldan beri kelmasdik. Ko'chada ham o'sha bir shunaqa bo'lardiki, futbol o'ynab maktabga kech qotganda odamlar chiqib, "Ey, darsing kech qolib ketding" deb chaqirgan paytlari ham bo'lgan. Jonimiz tanimiz futbol bo'lgan. Shuning uchun mesela şu manada başka uzumuzu tindaşlardan farkıma gelmez. Nahat ki Şafkat Abdullah bir hazır ki günde botanik digen çünçe var. Fakat kendi şu kitap okuştan çıkma gene gen digen bir fikir bende payda bu nedir oldu. Şu Daniye terbiyeçileri aytarken ki eğer bala kechqurun ustuvoshi kir bo'lib uyga kirmasa demek bugungi kun bekor o'tgan ekan der ekan-da. Ya'ni mana shunday bir harakatlar orqali insonda rivojlanish paydo bo'ladi. O'zbekiston oliy o'quv yurtlari orasida yetakchilik qilib kelayotgan Toshkent xalqaro Westminster universitetida talabalarning sifatli ta'lim olishi uchun qulay sharoit va keng imkoniyatlar bilan bir qatorda ularning mazmunli xortiq chiqarishlari uchun ijodiy intellektual va moddiy texnik baza ham yaratilgan. Tajriba shuni ko'rsatadiki, ko'nikmalarni darsda rivojlantirish juda ham qiyin. Ya'ni buni o'qitib bo'lmaydi. Ko'nikmalarni biz qandaydir bir amaliy mashg'ulotlar orqali rivojlantirish mumkin. Va mana shu amaliy mashg'ulot deganimizda universitetimizda turli xil to'garaklarni nazarda tutamiz. Ko'ngilochar to'garaklar yoki masalan sport bilan bog'liq to'garaklar yoki intellektual to'garaklar deymizmi, ijtimoiy yo'nalish deymizmi. Mana shunaqa yo'nalishda olib borilayotgan ishlar nafaqatgina bizni universitetimizga, mahallamizga, talabalarimizga qandaydir bir zavq, shavq yoki bo'lmasam bir foyda berish bilan chegaralanmasdan, balkim jamiyatimizga bir katta bir hissa qo'shyapti. O'sha 10-sinfda 111-maktabda kurjok bo'lgan edi. U o'zbek maktabi. Maktabning koridorida
matematik akademiklerine fotosuratı var idi. Böyle üçte akademik bakan. Sarımsakov, Sarajdinov, Qorniyoziy. Üçlerin partiyeti asıl verirdi. Toshmuhammad Aliyevich Sarımsakov, fizika-matematika doktori, professor. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining akademigi. 170 dan ortiq maqolalar, 8 monografiya muallifi, 10 ta fan doktori, 50 ta fan nomzodining ustozi. O'rta Osiyo, keyinchalik Toshkent Davlat Universiteti, hozirda O'zbekiston Milliy Universiteti rektori, O'zbekiston Oliy va O'rta maxsus ta'lim vaziri, O'zbekiston Fanlar Akademiyasining prezidenti, sotsialistik mehnat qahramoni, 4 karra Lenin ordeni. Oktyabr revolyutsiyasi ordeni, 3 karra mehnat qizil bayrog'i ordeni, buyuk xizmatlari uchun ordeni, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan va texnika arbobi. O'sha aytardilar, doim bir gaplar aytardilar. Yoshlarni iqtidoriga bo'yicha baholasak, ikki turga bo'linadi. Mana xuddi olmaga o'xshab. Oq olma bo'ladi, simiringa bo'ladi. Oq olma tez pishadi. De, bir pasta hali o'tib ketib qoladi. Semirinka juda uzoq yetiladi-yu, lekin juda qishga borib, shunga o'xshagan, masalan, olimpiadachi bolalar ko'pi shu oqolmaga o'xshaydi. Olimpiada zo'r anaqiladi, a bu yerda endi chuqurroq o'rganib, muammolar boshqachada bu hozirgi zamon matematikada. Uncha anaqa qobiliyat yetmay qoladi, qiziqish qolmaydimi? Hali rus tilida perigoryal deydi-yu, shunga o'xshagan narsa bo'ladi. 3-chi kursdan boshlab Sarimsoqov Domla, meni domlam bo'lganlar. Bu demak 71-yinchi yil bo'lsa, o'shandan birin keyin meni domla 95-yinchi yil olamdan o'tdilar. Mana shu 24 yil davomida bir kun ham aloqani uzmaganmiz. Shu domla meni talabalikdan akademik bo'lganimni ham ko'rganlar-da. Akademikni shogirdi bo'lish osonmi, qiyinmi? Shu o'z taassurotlaringizni bizga aytib bersangiz. Kafedra a'zolarining tavsiyasi bilan 2 nafar magistrant student Shogird Abdullayevichga shogird sifatida tavsiya qilingan. Domlaga shogird bo'lish bu katta mas'uliyat yuklaydi har bir shogirdga. Ulardan juda ko'p narsani o'rganganmiz, olim sifatida, inson sifatida. Keyin men ularning oilalaridan ham xabarim bor, o'sha farzandlarining o'qishlariga bo'lgan e'tibor, ularni hayotda o'z o'rnini bo'lishiga, o'z o'rniga ega bo'lishiga, bo'lishida domlani yaratib bergan sharoitlari, O'zbekiston matematiklar orasida ularni hurmati, Shogird Abdullayevich, keyin ota sifatida yoki ustoz sifatida juda hurmatga sazovor bo'lgan inson. Adashmasam, domlani 28-yinchi fan nomzodi shogirdi bo'laman, shogirdlaridan biri bo'laman. Undan keyin 2007-yinchi yilda qilgan bo'lsam, undan keyin ancha shogirdni chiqardilar. Hozir 40 dan oshgan bo'lsa kerak, adashmasam. Fan doktorlari o'sha paytda 4 nafar edi, hozir 10 nafarga yaqinlashdim chamamda. Ya'ni domlaga intilish matematiklar orasida juda kuchli. İlim ahlida hayotida keskin burilish bo'ldi-da. Mesela ben de matematik institutu doğrusu gapiradigan bo'lsak, matematik institutu o'zi 1943 yıl Fanlar Akademiyasi tashkil bo'lganda tashkil bo'lgan birinchi tashkil bo'lgan institutlardan bo'lgan. Lekin mana shu 2010 yillardan keyin fanga munosabat sal pasaygan. Va natijada bir payt shunday keldiki, 2007 yılda bizani matematik institutimizni sobiq kibernetik institutdan qo'shib yuborishdi. 2012 yilga kelib umuman akademiyaga keskin ali munosabat salbiy tomonga o'zgardi-da. Butun akademiya institutlari taqat varildi deyarli. Lekin biz institutimiz har holda yaxshi saqlandi. Lekin katta-katta institutlar, masalan, elektronika instituti yoki yadro fizika institutlari umuman yo'q bo'lib ketdi. Ular hali bir qismi texnik universitetga, bir qismi milliy universitetga kafedra laboratoriyalar bo'lib ketdi-da. Gumanitar fanlar yo'nalishlari universitetlarga o'tib ketdi, bir xil umuman yopilib ketdi. Ya'ni akademiya qandaydir bir krizisga uchrab turgan paytida. Mana 16-yinchi yilda yangi prezidentimiz Mirziyoyev Shavkat Miromonovich prezident kelganlaridan keyin birinchi yig'ilish akademiklar bilan yig'ildilar. 30-yinchi dekabrda men bu forumlar saroyida barcha akademiklarni, yetakchi olimlar, rektorlarni yig'ib
qani nima qilamiz, fanimizni qanaqa saqlaymiz degan demak masala qo'yildi-da. O'shanda shu akademiyaga, xususan akademiklarga sharoit keskin o'zgara boshladi. Bir nechta farmonlar chiqdi, prezident farmonlar, qarorlar chiqdi-da, akademiya tiklandi. Mana 19-yilda prezidentimizni aynan matematikaga bag'ishlangan qarorlari chiqdi. O'zbekistonda matematika fani va ta'limni rivojlantirish va Romanovskiy nomidagi matematik institutini faoliyatini tubdan takomillashtirish degan prezident qarorlari chiqdi-da. Va o'shanda shu institutimizga juda katta imkoniyatlar berildi. Leibniz algebralar degan yo'nalish ochilgan. O'sha Lade sohani ixtiro qilgan. Ular endi faqat boshqa mazmunda o'rgangan, biz kak algebraist o'rganib, mana hozir O'zbekiston, xususan Toshkent matematika bizaning maktabimiz dunyoda eng tan olingan shu non-associativ algebra deydi, o'sha bo'yicha yetakchi markazga aylangan. Toshkent mana shu Leibniz algebralarini o'sha struktura nazariyasi bo'yicha dünyada eng tan olingan markazlardan biri bo'lgan. Va masalan bir nechta xalqaro anaqalar o'tkazdik, bu yerda maktablar o'tkazdik. Mana undan tashqari mana oxirgi 3 yilda hatto Amerikani National Science Foundation degan jamg'armasi ular shu Amerika universitetlarining talabalari orasida konkurs e'lon qilgan. Summer semestrda, yozgi semestrda 2,5 oyga Toshkentda matematika institutiga borib 2 oy yarim oy davomida ilmiy ish qilish uchun, bitiruv ishlarini qilish uchun konkurs e'lon qilib, o'shalarni har yili 10-ta talaba kelib, o'sha Kaliforniya, boshqa universitetlardan kelib bizda ilmiy ish qilib ketishadi. 20-yil ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyot yili deb e'lon qilindi va matematika, ximiya, biologiya, geologiya rivojlanamiz deb e'lon qilindi. Mana shunda mana yana bir qaror chiqdi. Ya'ni men aytmoqchimanki, matematikaga e'tibor kuchaydi. Nafaqat fan sifatida, balki umuman ta'limda matematikaning roli o'zgardi-da. Injener bo'ladimi, boshqa soha iqtisodchi bo'ladimi, matematikani mukammal bilmasa o'ziga keragini. Undan yaxshi mutaxassis chiqmaydi degan fikri prezidentimiz doim oldiga surildi-da. Shuning uchun mana hozir shu bilan shug'ullanamiz. Men senator bo'lib prezident tayinladilar. Shu yana fanga bo'lgan munosabat, yana shu qat senator sifatida nafaqat o'zini demak akademiya naqasida miqyosida, balki respublika miqyosida shu masalaga e'tibor berish vazifasi yuklandi-da. Har 4 yilda Fields medali beriladi. Tarixda birinchi marta 14-yilda bir ayol Fields medali oldi matematik. Maryam Mirzaxani matematika tarixida Fields mukofotiga sazovor bo'lgan birinchi ayol. Fields mukofotini matematiklarning Nobel mukofoti deb atashadi. Sizning fikringiz qanaqa? Mana shu bizda O'zbekistondagi fuqarolik jamiyatining hozirgi holati, uni rivojlanish yo'llari, sizning shaxsan rolingiz bormi mana shu masalada? Fanni jamiyatdagi roli masalasini qaraydigan bo'lsak, ayniqsa ta'lim sohasida buni juda roli katta. Bekorga hozir masalan bizga nafaqat shu fan rivojlantirish, balki maktabgacha ta'limdan boshlab xalq ta'limidagi, boshqadagi bolalarning bilimi, iqtidorli bolalarni tanlash anaqasi qo'yilgani bejiz emas. Shuning uchun men o'ylaymanki, butun jamiyatni darajasi, rivoj darajasi shu ta'limga ko'p bog'liq.
Endi masalan biz o'zimizni o'qigan payt bilan solishtirsak, hozir yer bilan osmon. Ya'ni u paytdan hozir ancha tushib ketgan. Maktabdagi ta'lim. Men matematikani to'g'risida gapiraman. Chunki biz o'qigan paytda o'sha matematikadan 2 oladigan bolalar ham bu narsani sal tushunardi, biroz qobiliyat yetmasdi-da. A hozir ajoyib aloqachi bo'lganlarni ham bir so'rasangiz, chuqur bilim yo'q. Bu endi albatta juda katta muammo. Mana shuni prezidentimiz ham sezib bizga shuni aytadilar, qani olimlar yordam beringlar, shuni nima qilish kerak, shu ta'limni maktabgacha ta'limdan boshlashimiz kerak. Birinchi darajali muammo sifatida biz shu umuman ta'lim sifatini ko'tarishimiz kerak, chunki ertaga bizga kelayotgan hali avlod bizdan ham yuqori darajaga ko'tarilish uchun bilim bo'lish kerak. Institutda qandaydir bir roli bormi shu jarayonda sifatini oshirishda? Shu paytgacha oliy ta'limda roli bor edi. Hozir ham yuqori, lekin xalq ta'limi bilan aloqa yaxshi emas edi. Men esimda biz yoshligimizda va ali aspirantlik paytimizda shu respublika matematik olimpiadalarini olimlar o'tkazardi. Mustaqillikdan keyin bu aliga vazirlikdan qo'lga o'tib qolgan. Olimlarni jalb qilishmagan. Shu bilan o'tta obyektivizm ham yo'qolgan. Ayniqsa mana bu universitetga kirish masalasi ulg'ota bo'lgan uchun u ham haligi korrupsiya bo'lib ketib qolgan. Shuning uchun mana yana o'sha qaytish kerak. Iqtidorli bolalarni tanlash, olimpiada o'tkazish olimlarga ishonib qo'yish kerak. Matematika orqalik dunyo O'zbekistonda yana o'rganyapti ekanda. Harakat bor. Mana o'sha talabalardan intervyu olishdi-da. Amerikalik talabalar ketishdan oldin mana bu yerda anaqalar o'shanda so'rashdi. Bu nima uchun siz shu yerga harakat qilgansiz, kelgani? İkide sebep var yani. Birincisi en sahası algebra bo'lgan uchun bu algebranın vatanı şu yer Al-Xorazmiy algebra asoschisi. İkinciden bu yöneliş bu yerde dünyada alingan markazlardan biriga aylangan. Shuning uchun shu ikkita sabab bo'yicha men shu yerga kelib intildim. Birinchidan qani bu algebranın asoschisini yurti qanday ekan va u yerda mana hozirgi zamonaviy algebrada ham yetuk maktablar faoliyat ko'rsatgan ekan. Shuning uchun men qiziqib keldim. Lekin mana hozir o'sha biza o'sha Al-Xorazmiyni ishlarini davom ettirib, bu yerda algebra sohasini dunyoga tanilgan maktabini yaratish yerda. Men umid qilamanki, mana shunga o'xshagan ko'rsatuvlar ham mana shu jarayonlarga o'zini ta'sirini o'tkazadi degan umidim bor. O'shaning uchun bitta ko'rsatuv bilan chegaralansak noto'g'ri bo'ladi. Sizdan iltimos qilamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa, sal men bu hozirgi juda muvaffaqiyat jarayonlar o'tsa, xudo xolasa yana qaytarishimiz. Shogird va hamfikrlarni ulkan marralarni zabt etish orzusida yashashga rag'batlantirayotgan zamondoshimiz akademik Ayubov. Ijodingizga baraka tilab qolamiz. Ushbu loyiha davomida turli yosh va kasb egalari bilan matematikaga oid so'rovnoma o'tkazdik. Ushbu so'rovnomaning ba'zi natijalari bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Maktabda matematika faniga qanday munosabatda bo'lgansiz degan savolga 79.7% ishtirokchilar qiziqish, 11.4% ishtirokchilar qo'rquv deb javob berishgan. Hayotda matematikasiz yashash mumkinmi degan savolga 65.8% ishtirokchilar yo'q, 7.6% ishtirokchilar ha deb javob berishgan. Agar buning imkoni bo'lsa, qaytadan matematikani o'rganishni xohlarmidingiz degan savolga 43% juda ham, 39.2% ha, 2.4% yo'q deb javob bergan. Matematikani o'rganish, o'rganmaslik sizlarning qo'llaringizda. So'rovnomaning to'liq javoblariga qiziqayotganlar quyidagi link orqali tanishishlari mumkin.